Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida tug'ilgan Jahongir Begimqulov harbiy xizmatini tugatib, yoshlikdagi orzusi ichki ishlar idoralariga 2008-yili aprel oyida ishga qabul qilindi. O'tgan davr mobaynida xizmat vazifasiga sidqidildan yondashib, tinchgina Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, xorijga chiqish, kirish va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi Angor tumani bo'linmasida katta inspektor bo'lib ishlab kelayotgandi. Biroq 2016-yilning aprel oyida Surxondaryo viloyat nazorat taftish boshqarmasi va boshqa mutaxassislar tomonidan Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, xorijga chiqish, kirish va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi Angor tuman bo'linmasining 2014-yil 1-yanvardan 2015-yil 31-dekabrga qadar moliyaviy xo'jalik sohasidagi kirim chiqimlarni qonuniyligi yuzasidan o'tkazilgan tekshirishda Angor tuman ichki ishlar bo'limi xorijga chiqish, kirish va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'linmasi katta inspektori Jahongir Begimqulov, bo'linma boshlig'i Ilhom Qobilov, inspektor Akbar Abdurahimov va Agrobank Angor tumani filiali maxsus kassiri Sanjar Usmonovlar 166 million so'mdan ziyod pul mablag'larini davlat hisobiga kirim qilmaganligi aniqlanib, holat yuzasidan 2016-yil 29-aprelda dalolatnoma tuzilgan. Shu tariqa Jahongir Begimqulov va boshqalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismining A va B bandlari va 209-moddasi 2-qismi A B bandlarini nazarda tutilgan jinoyatlarini sodir etganlikda ayb e'lon qilinib, tergov harakatlarini boshlab yuboradi. 2016-yil 20-sentyabr fuqarolar qabul qilayotgan xizmat vaqtimda dujurni chaqirdi. Aka, sizni telefonda chaqirishyapti dedi. Kim dedim, telefon ko'tarsam, bu yerga yetib kedik. Ha, kim bordi? Abdurahim Akbar inspektor bilan birga. Borgandan so'ng o'zimizda ichki ishlar bo'limining taftish nazorati bo'lim boshlig'i Farhod aka va kurudan Chora aka bizni reviziya qilgan xodimlar turgan ekan. Sen bo'lgan voqeani yozib ber. Nima haqda yozishim kerak dedim. O'rta bosh to'g'ri tushuning dedi. Menda hech qanday bir jinoyat alomati yo'q. Yo bir shikoyat yo'q, yo bir ko'rsatma yo'q dedim. To'g'ridan to'g'ri dedim. Men ham sizlarga o'xshagan davlat xodimi dedim. Sizlarning vazifalaring, men ham vazifam birinchi o'rinda dedim. Jinoyatchilikka qarshi kurash dedim. Shundan so'ng keyin meni yana olib kirib ketdi ichkariga, izolyator xonasiga. Mana sizga tekin mashmasha. Dastlabki tergov hujjatlariga ko'ra, katta inspektor Jahongir Begimqulov, bo'linma boshlig'i Ilhom Qobilov, inspektor Akbar Abdurahimov va Agrobankning maxsus kassiri Sanjar Usmonovlar oldindan jinoiy til biriktirib, uyushgan guruh bo'lgani holda 2014-yil 1-yanvardan 2015-yil 31-dekabrga qadar O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 1994-yil 3-noyabrdagi 533 sonli qarori bilan tasdiqlangan davlat boji stavkalari yo'riqnomasiga asosan fuqarolarga biometrik pasportlarni rasmiylashtirib berish va qo'llanilgan jarimalar bo'yicha davlat boji to'lovi yuzasidan rasmiylashtiriladigan kvitansiyalarga davlat boji to'laganligi haqida soxta ma'lumotlar kiritib, hujjatlarni soxtalashtirib, fuqarolar tomonidan to'langan 166 million so'mdan ortiq pullarni kirim qilmasdan ushbu pul mablag'larini o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilgan degan ayb bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan qattiq siquv ostida tergov harakatlari o'tkazilgan. Birinchi kundanoq Termiz shahridagi 8-sonli tergov hibsxonasiga borib, uni bilan uchrashishga borganimda sudlanuvchini, ya'ni Begimqulov Jahongirni polda ko'rdimda o'tirganligini. O'tirganligini emas, yarim yotgan holatda ko'rdim. Vaholanki o'sha yerda taburetka bor. Taburetkaga o'tirsa o'tirg'izish kerak tartib bo'yicha tergov xonalarida. Bu keyin konvoylardan nima sababdan bu taburetkaga o'tirg'izmagan desam, o'tira olmaydi dedi. Shunchalik jabr ko'rganki, bu dedi yerda faqat yotadi dedi. Keyin o'zi bilan suhbatlashgandan keyin ham shu haqiqatdan ham ishonch komil qildimki, shu dastlabki tergov jarayonida bunga nisbatan tazyiq, jismoniy, ruhiy tazyiqlar o'tkazilib,
Bunga nisbatan ko'zda tutilmagan, belgilanmagan vrach tomonidan tavsiya etilmagan dori-darmonlarning berilishi va ukol qilinishi oqibatida mana shu darajaga urib, har kuni urib oqibatida mana shunday darajaga borib yetganligini o'zi ham aytib berdi. Aslida hamma balo Agrobank tomonidan qo'yilgan maxsus kassir Sanjar Usmonovning o'z ishiga sovuqqonligidan, fuqarolar tomonidan to'ldirilgan kvitansiyada ko'rsatilgan pullarni bank g'aznasiga topshirmaganligi oqibatida kelib chiqqan kamomat tufayli sodir bo'lgandi. Tergov organi jinoyat ishini ataylab sun'iy ravishda semirtirish uchun Jahongir Beginqulov va boshqalarga nisbatan oldindan jinoiy til biriktirib, uyushgan guruh bo'lgani holda soxta ma'lumotlar kiritib, hujjatlarni soxtalashtirib, fuqarolar tomonidan to'langan katta miqdordagi mablag'larni o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilgan degan ayblovlarni ilgari surgan. Tergov davomida ayblanuvchi Jahongir Beginqulov o'ziga e'lon qilinayotgan ayblovga umuman iqror bo'lmayotgani, o'tkazilgan taftishda aniqlangan kamomatda ichki ishlar xodimlarining talon-tarojga yo'l qo'ymagani, pul mablag'larini o'zlashtirishda aloqasi yo'qligini qayta-qayta ta'kidlagan bo'lsa-da, inobatga olinmaydi. Qaytanga unga nisbatan jismoniy va ruhiy ta'ziqlar o'tkazib, qonunlarimizda belgilab qo'yilgan himoyachi huquqdan mahrum qilib, tergov hibsxonasida talabga javob bermaydigan sharoitda, ya'ni kafil yopishtirilgan yer to'ladagi nam va zax xonalarda saqlab, aytib ham, yozib ham bo'lmaydigan qiynoqlarga solganlar. Oqibatda Jahongir Beginqulov 2016-yilning 20-sentyabridan 2017-yilning 11-apreligacha tergov hibsxonasida birinchi guruh nogironi bo'lib qoladi. Faqat meni kechqurun har kun tergovga olib chiqa. Kimdan pul olgansan, kimga pul bergansan, sizlar bir to'g'ri tushuninglar. Meni bir jinoyatga alomat bo'lmasa, biron ta'bir qilib ushlagan bo'lmasa, bironta meni yo pul oladi, yo arzi shikoyat qilgan bo'lmasa, na bir dedim, meni bir dedim, bir advokat yonlamasalaring dedim. Prokuror ko'rmasa, prokurormi dedi, advokatmi dedi, yo boshqa ta hammasini olib kelaman, senga hammasini suhbatlashadi dedi. Ha, olib keling bo'lmasa, men ham insonman sizlarga o'xshagan, davlat xodimiman men dedim. Ko'chada yurgan bir bezdenlik yigit bo'lmasam dedim. Tushunishni xohlamaydi qo'l oyog'imda. Shu oyog'imni o'rtasiga o'zimni rementim bilan, o'zimni kamarim bilan bog'lab tashlaydi. Shu yarim soat yo bir soat aniq bilmayman, endi aniq bilaman, soatlab yotishimni bilaman. Tepadi. Keyin kallamda mana rezina tayoq dubinka bilan uradi. Har kun shu ahvol soat 11 dan keyin. Ha. Qonun mazmuniga ko'ra, aybdorga ishonib topshirilgan yoki uning ixtiyorida bo'lgan o'zganing mulkini o'zlashtirish yoki rastrata qilish yo'li bilan talon-taroj qilish O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-moddasi bilan mansab soxtakorligi, ya'ni davlat organi, davlat ishtirokidagi tashkilot yoki fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organi, mansabdor shaxsning g'arazgo'ylik yoki boshqa manfaatlarini ko'zlab rasmiy hujjatlarga bila turib soxta ma'lumotlar va yozuvlar kiritishi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 209-moddasi bilan kvalifikatsiya qilinadi. Mazkur holatda esa Jahongir Beginqulov hech qanday pul mablag'larini unga ishonib topshirilgan yoki uning ixtiyorida bo'lmagan hamda davlat bojlari to'lanishi yuzasidan to'ldirilgan kvitansiyalarni to'ldirmagan yoki ularga bilib turib soxta ma'lumotlar va yozuvlar kiritmagan. Ish hujjatlariga qaraganda Beginqulov Angor tumani ichki ishlar bo'limi xorijga chiqish va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi katta inspektor lavozimida ishlab kelib, boshqa shaxslar bilan o'zaro jinoyat til biriktirib, davlat byudjetidagi ko'p miqdordagi pul o'zlashtirish va mansab soxtakorligi ayb e'lon qilingan edi. Biroq mazkur jinoyat ishi sudda ko'rilgan vaqtda sudlanuvchi Beginqulovga nisbatan dastlabki tergov organ tomonidan tazyiqlar o'tkazilganligi, yig'ilgan dalillar jinoyat protsessual kodeksining normalariga rioya qilmagan holda olinganligi, so'roq bayonnomasidagi imzolar unga tegishli emasligi aniqlanib, mazkur dalillar yuridik ahamiyatga ega bo'lmasdan ayblov hukm chiqarishga asos bo'lmadi. Hamda uning harakatida
mazkur jinoyatga aloqasi yo'qligi aniqlanib, sud tomonidan oqlov hukmi chiqarildi. Xulosa o'rinda shuni aytish kerakki, nohaq tuhmat tufayli Jahongir Begimqulov 2 yil ruhiy azob chekdi. Nam va zax joylarda saqlangani uchun butkul sog'lig'ini yo'qotdi. Shuncha azob va ko'rgiliklarga asossiz ayblovga jinoyat ishlari bo'yicha Qiziriq tuman sudi so'nggi nuqtani qo'ydi. Ammo adolat va haqiqatni yuzaga chiqishi uchun bir yigit mayib va majruh bo'lib qoldi. Afsus. Ming afsus. 11 aprel kuni sud o'tiribmiz. Mana sud raisligida endi men o'yladim-ku, bu oyoq bilan yurib kelsa kerak desam, bir ko'rpaga birikta milisa ko'tarib keldi. Zaldagi hamma turib ketdi joyidan. Afsus ko'chada video ishlansa qilinmagan. Hamma vahimaga tushib, keyin otasi kim deb sutrasa, men dedim, oldiga borib qo'lamni cho'zam, muzlayapti. Yig'lashingni bilmaysan, yig'lamasang bilmaysan. Chunki otasi men farzand, bu farzand, to'ng'ich o'g'lim mana. Bosh farzandim. Xo'jayinim vaqti ko'proq shu davlat ishiga ketgan. Oila, farzandlar, men ko'p bizni uni qiziqtirmas edi-da. Faqat ish, ish, ish ota-onasini ham oyda bir ko'rib kelsa ko'rib keladi, bo'lmasa ish, ish ne dada sizga davlat medal nasib bo'lsa medal beradi-da derdim men kulib. Yo'q, medal emas. Birinchi guruh nogironligini oldi xo'jayinim. Mana shu ahvolga tushib qoldi. Adolat qaror topadimi deb chopdim, yugurdim. Topdi. Adolat qaror topdi, rahmat davlatga. Xo'jayinim oqlandi. Nasib bo'lsa oyoqqa tursa, qo'l oyoq ishlab ketib, yana davlatga xizmat qiladi. Biz bu tasvirlarni 2018 yilning sentyabr oyida Jahongir Begimqulovni uyida olgan edik. Bir yosh yigitni shu qo'yga solgan shaxslar ustidan tergov harakatlari olib borilayotgani uchun vaqtincha efirga bermay kelayotgandik. Oradan bir yil o'tib, yana Jahongir Begimqulovni xonadonida bo'ldik. Oilasi, farzandlari bilan uchrashdik. Chet ellik shifokorlarni tashxisi bilan uyda davolanayotgan Jahongir Begimqulovni kayfiyatini ko'rib juda quvondik. Sog'lig'i ancha tiklanibdi. Qo'llari harakatlana boshlabdi. Angordan qaytayotib, Jahongir Begimqulovni iltimosini aytishni joiz deb bildik. Jahongirning sog'lig'idagi o'zgarishlarga, oilaviy ahvolining o'nglanishida yaqindan yordam berib kelayotgan Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlariga o'z minnatdorchiligini yetkazib qo'yishimizni so'radi. Shunga aytsalar kerakdi. Sulton suyagini xo'rlamas deb.